O'tgan davr mobaynida mamlakatimizda o'sib borayotgan yosh avlodni sog'lom va har tomonlama yetuk voyaga yetkazish, samarali ta'lim va tarbiya shakllari hamda usullarini joriy etish bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Bu borada davlat xususiy sherikchiligini rivojlantirish uchun yaratilgan qulay shart-sharoitlar, nodavlat maktabgacha ta'lim muassasalari sonini yanada oshirish va ular ko'rsatadigan xizmatlar turlarini kengaytirish uchun mustahkam poydevor bo'ldi. Davlat xususiy sherikchilik asosida maktabgacha ta'lim tizimida amalga oshirilayotgan ishlar, qabul qilinayotgan qaror va farmonlarning joylardagi ijrosi yuzasidan Surxondaryo viloyat maktabgacha ta'lim boshqarmasi tomonidan ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun media tur tashkil etildi. Dastlabki manzil Termiz shahridagi Sehrli qasr hamda Lider Nur nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari bo'ldi. Ishtirokchilar u yerda amalga oshirilayotgan ishlar, istiqbolli rejalar bilan tanishdi. 360 o'rinli eng katta bog'chamizdan bittasi hozirgi kunga 260 bolani qabul qilib olganmiz va undan tashqari kam ta'minlangan bolalarni va temir daftarga kirgan ayollarni ishga qabul qilganmiz. Oldinda maqsadimiz katta. Men bolalarni xursandchiligini ko'rib o'zim xursand bo'lib ketaman. Bizlarni davrimizda ochiq aytish kerak, bizning yoshligimizda bunaqa bog'chalar bo'lmagan, bunaqa imkoniyatlar ham bo'lmagan. Hozir mana prezidentimizga mingdan ming rahmat, mana shunday tadbirkorlarga, bolalarimizga shunaqa sharoitlarni yaratib beryapti. Nima qilish kerak? Faqat shu o'qish kerak, ishlash kerak. Shu bolajonlarimizga berilayotgan narsa mehrlarni berishimiz kerak. Bu yerda bolalarning chet tillarini o'zlashtirishlari hamda sport bilan shug'ullanishlari uchun yaratilgan shart-sharoitlar ko'zni quvnatadi. Bolalarning kelajakda mamlakat ravnaqi uchun foydasi tegadigan yetuk kadrlar bo'lib yetishishi aynan hozirgi, ya'ni maktabgacha ta'lim yoshida uni rag'batlantirish, qiziqishlariga qarab ma'lum bir sohaga yo'naltirishga bog'liqdir. Четыре, показываем. Молодец. Это как называется? Карта Узбекистана. Карта Узбекистана. Самая большая область Узбекистана это? Navai. Navai. А где Бухара? Ага, Джизак, Ташкент, Кашкадарья, Самарканд, Хорезмская область, Хорезм. А Сурхандарья, где мы живем? Покажи, где мы живем. Сурхандарья, в каком городе? Город Термез. Молодец. Ayni jihatlar e'tiborga olingani holda 2021-2022 o'quv yilida Surxondaryo viloyatida maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalar qamrovini 60% ga yetkazish rejalashtirilgan. Bugungi kunda viloyatda faoliyat yuritayotgan 1139 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlaridan 379 tasi davlat, 147 tasi davlat xususiy sherikchilik asosida, 603 tasi oilaviy, 10 tasi xususiy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari hisoblanadi. Viloyatda 2021 yil yakuniga qadar 1093 ta oilaviy nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarini tashkil etish bo'yicha hududlarda olib borilgan targ'ibot tashviqot ishlari natijasida 550 ta tashabbuskorlar aniqlanib, ularning 729 tasi bilan bitimlar imzolangan bo'lsa, yana 200 ta tashabbuskorlarning tegishli hujjatlar to'plami bitim tuzish uchun tayyor holga keltirilgan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining O'zbekiston Respublikasining professional ta'lim muassasalariga o'qishga qabul qilishni tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Surxondaryo viloyatida jami 9 ta pedagogika kollejlarida bolalarni boshlang'ich ta'limga majburiy bepul 1 yillik tayyorlash guruhlari tashkil etilgan. Ishtirokchilar Angor hamda Muzrabot tumanlaridagi pedagogika kollejlarga ham tashrif buyurishib, u yerda tahsil olayotgan bo'lajak maktabgacha ta'lim tashkiloti tarbiyachilarining o'quv jarayonlari bilan ham yaqindan tanishdi. Kollejimizda maktabgacha ta'lim tizimi xodimlarini tayyorlash ko'zda tutilgan. Angor pedagogika kollejida bugungi kunda 596 nafar maktabgacha ta'lim tizimini tarbiyachi hamda yordamchi tarbiyachilari tahsil olmoqda. Bu ta'limda ahamiyatli jihati shundan iboratki, o'quvchilarimiz, tahsil oluvchilarimiz bir vaqtda o'zida ham o'qib, ham ishlash imkoniyatiga ega. Xabaringiz bor, Vazirlar Mahkamasining 418 sonli qaroridan keyin barcha pedagogika kollejlari respublikamizda Maktabgacha ta'lim vazirligi tasarrufiga o'tkazib berildi va bu mana shu sohadagi maktabgacha ta'lim tizimidagi sohadagi rivojlanishni tezlashtirib yubordi. Bugungi kunda juda ham xursand bizni o'quvchilarimiz bir vaqtda o'zida ham o'qib ishlash imkoniyatiga ega bo'lgandan va shu bilan birgalikda
kısa müddette bakalavr bilan qiyoslashtirilgan, oliyga qiyoslashtirilgan diplom oladi. 2021-2022 o'quv yili uchun ham bugungi kunda qabul jarayonlari davom etyapti. Bu o'quv yiliga xudo xolasa kollejimizda sirtqi ta'limda ham qabul qilyapmiz. Shu bugunga qadar sirtqi ta'lim yo'lga qo'yilmagan. Bu biz uchun ham juda ham katta yangilik bo'ldi va o'quvchilarimiz tomonidan ham juda ham xursandchilik bilan talaba abituriyentlar tomonidan qiziqish bilan qarshi olinmoqda. Kollejimizda bugungi kunda majburiy 1 yillik ta'limni tashkil qilganmiz. Kollejimiz atrofidagi 3 mahalladan jami 120 nafar bolalarni maktabga tayyorlov guruhlarida qamrab olganmiz. Bu bepul, mutlaqo bepul maktabga tayyorlov guruhlari bugungi kunda faoliyat yurityapti kollejimizda. Buni natijasi juda ham katta, ahamiyati juda ham katta. Buni biz o'zimiz mana shu jarayonda avval biz ham qiziqish bilan qanday bo'larkin degan bir hayajon bilan boshlagandik. Bugungi kunda ko'ryapmizki, o'quvchilarimiz birinchi navbatda amaliyotni bevosita shu yerda o'zidan o'tkazyapti. Qolaversa, ta'lim tarbiya jarayonini to'g'ri ovqatlantirish, bolalarga to'g'ri ta'lim berish, qolaversa stulda to'g'ri o'tirish, o'ng qo'lda yozish. Hozir qisqasini aytsak, maktabga bolalar tayyor holatda boryapti. Sanoqni sanay oladi, harflarni biladi, chet xorijiy tillarda bemalol boshlang'ich muloqotda nima deydi, yondashuv bor. Media tur davomida ommaviy axborot vositalari xodimlari o'zlarini qiziqtirgan savollarga atroflicha javob olishdi. Maktabning 11 xodimi o'tgan bo'lishi kerak.